O'zbekiston yo'llarida bironta antiradar yoki radar detektor signalini ushlay olmaydigan uch oyoqli kamera paydo bo'lgan. Ushbu ko'chmas foto video fiksatsiya kompleksi Avtokon deb ataladi va u O'zbekistonda ishlab chiqarilmoqda. Asosan Buxoro viloyati hududida o'rnatilayotgan radar signalni ushlay oladigan va u haqida ogohlantira oladigan birorta qurilma hozircha mavjud emas. Hozir men uni qanday qilib oddiy uch oyoqdan ajratish mumkinligini aytib o'taman. Siz esa ushbu videoni buxorolik tanishlaringizga va Buxoro tarafga tez-tez qatnab turadigan do'stingizga jo'natib qo'ying. Balki siz bu bilan ularni jarimadan saqlab qolarsiz. Oddiy uch oyoqning ostki qismida kichikroq qora nur taratuvchi joylashgan bo'lsa, ko'rinmas uch oyoqda uning o'rniga katta oq rangli qurilma o'rnatilgan. Qolgan qismlari deyarli farq qilmaydi, lekin arvoh radarga tushib jarima to'layotganlar soni tobora oshib bormoqda. Agar siz ham ushbu radarga tushgan bo'lsangiz, uni qanday aniqlashni bilsangiz va u qayerlarda turish